Yanına uzaklaşma. Hayır. Şu blanka geldi mi? Hazır ketesen mi? Canım ok. Canım ok. Yok. Müşükçe. Yığılı yapsan mı? Yığlattın. Nege beni yığlatasın? Ben sen sevip kalgan ekenge asla mühman. İlk sevgim bulgan ekenge çoğun minnettarman. Bir gerekte yakşı vaxt otkazdık. Cin turuşlu baskı. Qaytishim kerak. Faqat shu yozuvni aytsang bo'ldi-ku. Qaytishim kerak deyman. Qara, mana bu bilan bir xil bo'lishiga kerak. 7-iyul sening tug'ilgan kuning, soat 9 da. Birgina xato qilsang, sen qayta olmaysan. Keyin. Nima bo'lganda ham, bizda yagona imkoniyat bor. Lekin kechagi gapinga ko'ra yoningda qolishim kerak edi-ku. Nima haqida gapiryapsan? Biz xayrlashishimiz kerak. Ketolmasligim mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Shunaqa deganmidim? Shunchaki ko'ngizga qaytib ketishing oldidan yonimdan jilmasligim kerak. Shu xolos. Shunaqami? Sen, menga shu narsani olib kelib ber. Nimani? Sen, istaklar ruhati nimaligini bilasanmi? Albatta, bilaman. Dünya tinchligi shimol va janub birlashishi shunaqa istaklarni ham qog'ozga tushiradimi? Istaklar ro'yxatini yozishdan oldin orqasiga ko'p narsalar yozganman. Orqasida. Nima? Sen istaklar ro'yxati nimaligini bilmaydiganga o'xshaysan. Bularni ko'pchiligi oldin bo'lgan-ku. Lekin bu oxirgi marta. Hop, onda barchasini qilamiz. Lekin, men ro'yxatga yana bitta qo'shib qo'yaman. Nima ekan? Bu sir. Qo'ysang-chi, bir ko'ray. Yo'q. Buni o'zimga olib qo'yaman. Yana qayergadir borishni istaysanmi yoki nimadir qilishni xohlarsan? Sonya, bir narsaga tushuna olmayapman. Muomalang yaxshi tomonga o'zgargan. Yaxshi odam bo'lgansan. Men hali ham o'sha jinniman. Har kuni meni qilgan ishlarim shunday esay olasanmi? Har kuni meni eslashingni istayman. Men hatto meni eslay olmasingdan qo'rqaman. Nega bunday? Demak, boshqa narsalarni so'rashim kerak. Shunaqa. Bu tajribani alohida his qilmoqchiman. Agar yoqmasa, qo'yib yuborishing mumkin. Yo'q. Salom. Bu dunyoda sutni 3 xil shakli bor. Buni bilasanmi? Qanaqa? Shokoladli, qulupnayli va men seni sevaman. Nima bo'ldi? O'zing eshitmaganga olma. Nima? Qo'lingni jarohatlaysan. Boshqa qanaqasiga buni kesish mumkin? To'xta.
qolgan vaqtni qiziqarli o'tkazish uchun Sonya va Namukun barcha ishni qilishdi. Mayli, bora qolay. Noijon. Muhim emas. O'zingni ehtiyot qil. Hansanyo. Namukni bag'rimga bossam maylimi? Nega mendan emas, undan so'rayapsan? Mumkin. Qani. Kela qol. Pak Minjun. Sen eng yaxshi ko'nik yigitsan. Yaxshi bor. Jon Namuk. Agar sen bo'lmaganingda tirik qolmagan bo'lardim. Rahmat. Salomat bo'l. Juda g'alati bo'ldi. Hoy, kech bo'ldi, tezroq ket. Mayli. Nega? Bizni ketkizib bari nima qilmoqchisizlar? Nima deyapsan? Jinni bo'lma, bor tezroq nima? Qo'l ushlamoqchimisizlar? Yoki bo'lsami? Yur bu yoqqa. Xayr Namukun. Hayotingni yaxshi o'tkaz, baxtli bo'l. Kiramizmi? Albatta. Men ba'zan qayg'ularga e'tibor berishni istamayman. Ularni shunday qoldirish kerak, unutish kerak bo'lgan narsalarni. Endi ayt, ro'yxatga yana nima yozgansan? Bilmoqchimisan? Xo'sh, nima ekan? Tabiiy ko'rin, tabassum qil, tishlaring ko'rinsin. Bu ifodang juda qisqa, sal kengaytir, salgina. Jonnamuk, nima qilyapsan? Mushukcham, mana boshida shunaqa qilishing kerak edi, hozirgidek. Nima? Mana shu yerga kel, shu yerda. Shu yerda tur. Kamerani do'sting deb tasavvur qil va kengroq tabassum qil. Yaxshi, juda ham soz. Ha, shunaqa turaver. Biroz tabiiy bo'la olmaysanmi? U suratga tushishni yaxshi bilmaydi. O'zing ham boshda qoyillatganing yo'q. O'q haq. Yigitcha, bu yerga kel. Unga tabassum qil. Biroz avvalgidek, xuddi o'shanaqa chiqsin. Ha, bo'ldi. Ha, xuddi shunday. Yana birozgina. Men seni sevaman, Xantaniyo. Birga suratga tushish esdalik uchunmidi? Yo'q. Birgalikda bitirish. Bu kattaroq narsa deb o'ylagan edim. Sen bilan birga o'ta olarkanmanmi? Nega o'ta olmaysan ekan? Har doim biror yo'li bo'ladi. Mana shunaqa. Menga mos keldimi? Ko'rinishim qanday? Bir daqiqa. Ol. Endi haqiqiy bitiruvchiga o'xshading. Bu kerak emasdi. Menda allaqachon eng chiroyli gul bor. Va u menman. O'zingni shunaqa tasavvur qilishingga hayron qoldim. Suratga tushaylik. Sonyo, universitetda o'qishni istaysanmi? Ortoped bo'lmoqchiman. Ha, jarrohlik bo'yicha. Yo'q, siyosatshunos bo'lmoqchiman. Unda diplomat bo'lar ekansan-da. Bo'lishi mumkin. Bu shunchaki qiziqish. Bitirganimdan so'ng ko'proq o'ylab ko'raman. Jonnam o'qisang-chi? Menmi? Men bu haqda umuman o'ylamagan ekanman.
Teatr yoki kinomi? Ha. Chiroyini ko'proq insonga ko'rsatmoqchimsan? Shunaqami? Yo'q. Kechagi ko'rgan narsalarim menga qiziqarli tuyuldi. Matilda ham qobiliyating bor dedi. Ha, Matilda mi? Sen kecha ham u bilan gaplashdingmi? Albatta yo'q. Mushukcham. Rashk qilyapsanmi? Qanaqa rashk? Rostanmi? Hasad qilyapsan. Shunday davom etsang, men senga sovg'a bermayman. Hozirmi? Qanaqa sovg'a? Hech narsa. Bo'ldi, endi unut. Ha, albatta, rashk qilmayapsan. Nima bo'lishidan qat'iy nazar rosti. Xo'sh, sovg'am qani? Ko'zlaringni yum. Bu bitiruv va tug'ilgan kun sovg'asi. Axir bu soat. Senga berganimga o'xshar ekan, to'g'rimi? Sonya namukka vaqt bera olmaganligi uchun soat berishni istadi. Buni qila olasanmi? Nima deyishim kerakligini bilasan-a? Men qaytishim kerak. Yaxshi. Sen nasıl sormayman. İlk muhabbatim bo'lganiging uchun minnatdorman. Birgalikda yaxshi vaqt o'tkazdik. Shiro. Yo'q. Men qaytmayman. Men shunchaki keta olmayman. Yeah.